qur'oni karim haqiqatlarini ochib berguvchi deb nomlangan tafsir kitoblaridan aynan bu ma'noga e'tiborni ko'pimiz tushunib turgandirmiz qur'oni karimda imom iamaxshariyni yozgan kitoblarini nomi kashshof deb nomlanib qur'on haqiqatlarini haqiqatda ko'p insonlarga ochib bergandir bu ma'noda ta'rif berishlikda ustozlarimiz domlalarimiz adashmagan deyishligimiz mumkin bo'ladi usmon ibn talha degan bir inson makka fath qilinganda makka ya'ni musulmonlar payg'ambar alayhissalom boshliq musulmonlar tomonidan ilk bora tavofga musulmonlar g'olib bo'lgan holida kirishgan vaqtni makka fathi deyiladi makka fathiga kirilgan vaqtda usmon ibn talha degan bir inson kabani nazoratchisi noziri edi kabani ochishlikka kalitini bermay turadi bundan bosh tortadi payg'ambar alayhi alayhisallotu vassalomga qarata ey muhammad alayhisalom agar seni haqiqatda payg'ambarligingni bilganimda kalitni berardim deydi hazrati ali karromallohu vaahu o'zlaridagi shu olloh bergan quvvat bilan haligi odamni kalitini bermaslikda barqaror turgan odamni qo'lini qayirib kalitni olib ochadilar payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalom u joyga kirib ibodatni qiladilar ibodatni qilib bo'lganlaridan keyin endi ana shu kalitni berish masalasi yuzaga keladi endi kalitni undan olib qo'yganlar maqsad hosil bo'lgan payg'ambar alayhissalotu vassalom boshqalar bilan kirganlar namoz o'qiganlar undan keyin kalitni berish masalasi turadi e'tibor qarating payg'ambar alayhisallotu vassalomga ey muhammad agarda seni payg'ambarligingni bilganimda men senga kalitni berardim ya'ni kirarding ochib mana shundoq deb turgan insonga

oyati karimani ma'nosi shundan iboratki albatta alloh taolo sizlarga omonatni o'z egasiga topshirishliklaringizni ado etishliklaringizni buyuradi agarda insonlar orasida hukm qiladigan bo'lsalaringiz adolat bilan hukm qilishligingizga amr etadi alloh taolo sizlarga nihoyatda yaxshi va'z qil khil, nasihat qilguvchidir albatta alloh taolo barcha narsani eshituvchi hamma narsani ko'ruvchi zoddir mana shu oyati karima nozil bo'lishligiga shu talha ibn usmon <coughs> ibn talha sabab bo'ladi avvalda kalitni sen payg'ambar bo'lganingda haqiqatda berardim deb turgan bir qaysar inson ushbu oyati karima nozil bo'lganini xabarini bilmagan ammo Hazrat ali neholki kalitni olib borib haligi odamga usmon ibn talhani qo'liga tutadilar o'z o'zidan u odam ajablanadi hozirgina meni qayirib bukib kalitni mendan olib qo'ygan odammiding endi kalitni menga mehribonlik o'laroq rahmat man, de, mana bu sizda turadi deb beryapsan nega bu unaqa bo'lyapti desa alloh olloh va taolo payg'ambar alayhissalomga omonatni o'z egalariga topshiringlar degan oyat nozil qildi deganda ashhadu ala ilaha illalloh va anna muhammadan rasululloh deydi men mana shunaqangi adolat o'rnatadigan haq bilan kelgan din sohibi egasiga allohga iymon keltirdim va guvohlik beramanki ey muhammad siz ollohni payg'ambari ekansiz deydi omonatni o'z rioyasi o'z egasiga qaytarishlik omonatdor bo'lishlik kofirni musulmon bo'lishligiga sabab bo'ladi bunga rioya qilmaslik bunga mensimaslik buni orqasidan ana namozxon ana domla ana falonchi deyishlik orqasidan buni mutloq ziddidagi holatlar ham ro'y berayotganligi ayni muqarrardir azizlar omonatdorlik bunga chorlash oyati karimadagi boshqa jihatlarni ham bayon etishligimiz kerak edi gapiradigan gapimiz ko'p azizlar odamlar orasidagi munosabatlarda agar hukmda bizni gapimiz e'tiborli bo'lsa biz fikr bildiradigan bo'lsak adolat bilan yondashishligimiz robbil olamin tomonidan berilgan bizlar tomoni bizlarga qarata aytilgan hukm va majburiyatki bularning hammasini rioyasini qilmog'imiz darkordir mana shu uh, bayonotni uh, bilib o'rganib turib doimo bilaylik e'tibor qarating payg'ambar alayhissalomga kabani ochib bermagan bir inson husni xulqlari bilan sabrlari bilan turilib oyat nozil qildi va kalitni egasiga topshirildi payg'ambar alayhisalotu vassalom hazrati aliga bir gap aytadilar ey ali u odamga aytib qo'ygan kalit mana shu insonni o'zi emas butun abadul abad shuni avlodiga egalik avlodi egalik qiladi kavbani nazoratchiligiga deganlar payg'ambar alayhi alayhisalotu vassalom shu darajada demak omonatga raoyani o'z o'rniga qo'yganlar deyishligimiz mumkin mana qur'oni karimda mo'minun deb nomlangan oyati karima bor azizlar mo'minun deb nomlangan mo'minlar degani shayx mutavalli sharoviy rohimaullohni avropaga yevropaga borgan vaqtlarida birovlar mot qilmoqchi uchun mot qilmoqchi bo'lib musulmonlar oliy musulmonlar peshqadam musulmonlar ildam musulmonlarni ustiga hech kim egalik ustunlik qilolmaydi lekin hol shuki bugun musulmonlar emas dunyoda yetakchi musulmonlarni boshqalar ustidan hukmronlik qiladi deb aytgan vaqtlarida haqiqiy najot topganlar deb alloh va taolo musulmonlarni aytmagan mo'minlarni aytgan deganlar mo'min bilan musulmon degan jihatlar ajraydi bu daqiq farqlari bor buni azizlar ko'chada bugun jumaga ham kelmagan ittifoqo peshin o'qilganda juma bo'lmaganda ham peshinga ham kelmagan birpas turib ham o'qiyman demayotgan bir inson ham mo'minman nima deydi musulmonman deydi mo'minlik qanaqa ekan alloh va taolo mo'minlikni bayonini alohida bitta ularning nomi bilan atalgan surada bayon etadi alloh taolo aniq najot topadi deganda musulmonlarni emas mo'minlarni degan deydi mutavalli sharoviy mana shunday javob beradi o'sha haqiqiy najot topadigan u oyati karimalarni bu surani avvalini qarang shaytonir rojim qod aubilhi dar haqiqat mo'minlar najot topadi emas ba tahqiq mo'minlar najot topib bo'ldi deydi alloh taolo o'tgan zamon fe'lida aytadi qur'oni karimni siyoqi yo'nalishi shu azizlar kelajakda sodir bo'lishligi aniq bo'lgan zarracha shubha bo'lmagan ma'noni alloh taolo o'tgan zamon fe'lida keltiradi aytaylik abu lahabni ikki qo'li qurisin quridi ham o'tgan zamon fe'lida bo'lib bo'lgan ma'noda keltirilgan ammo bu surat nozil bo'lganidan keyin abu lahab o'n yildan oshiq bir oz ixtilof bilan o'n to'rt yilcha hayotda turgan ekan bu nima degani abu lahab o'lmadiku ikki qo'li qurisin bundan murod jasadi jismi joni qurisin degani edi undan keyin yashayaptiyu degan savol tug'iladi bu degani abu lahab bundan keyin ham iymonga kela olmasligi aniq deganidir mo'minlar najot topdi deb alloh taolo o'tgan zamon fe'lida keltirgani mo'minlar aniq najot topadi deganlar deganidir azizlar aniq najot topishlikning sho'balaridan ustunlaridan biri shuki u nima edi ular amonat va ahdilariga rioya qiluvchilardir najot topishlik uchun mo'min bo'lishlik kerak ekan mo'minlik alomatidan bittasi ahdga vafo qilishlik ekan ekannabiy sollallohu alayhi vasallamdan bir qancha bu ma'noda hadis shariflarni ko'rishligimiz mumkin